kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın. Bahram ishga olganing juda yaxshi bo'pti. Lekin ikkinchi tarafdan yomon. Nega? Bilasan, Bahromni ishga olganingdan keyin men har kun bu yerga kelganimni, bu yerda yurganimni ko'radi, eshitadi. Natijada ular bizdan shubhalanishga boshlaydi. Uni borib Qodirxonga yetkazadi. Qodirxon nima deb o'ylaydi? Hozir Qodirxon bilan qalin do'st bo'lsam, hamma sirlarimizni, rejalarimizni bilib qoladi-ku. Otaxon, xavotir olmang. Bahrom hech narsani bilmaydi. Men uni ogohlantirganman. Mehmonlarim kelganda oyoq tagida o'ralashmaydi. Yigitlarimiz nazorat qilib turishdi. Bahrom aka, nima qilib turibsiz? Xo'jayin sizga mehmonlar bor joyda o'ralashmagin degan-ku. Boring aka, gap deyib qo'ymasin. Mayli, xo'p. Ko'rishganimizdan hech kim xabar topmasligi kerak. Qani, buni yopamiz. Xo'jayin, mashina tayyor. Marhamat. Oyjon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Hammadan oling. Amakingiz, kenayingiz yaxshimikanlar? Yaxshilar, salom deb borishdi. Salomat bo'lishsin. Bular ularni bog'idanmi? Ha, o'zimizni bog'dan. Kenayim berib yuborgandilar. Ha. Rahmat, salomat bo'lishsin. Safurani olib kelibsiz-da, oyijon? Borib keldim. O'ylab ko'rsam, borishim kerak ekan. Bormasam bo'lmas ekan. Dildorobiz unga tuhmat qilgan ekan. Nima bo'lsa ham, Safura bizning uyimizda yashayapti. Men unga javob beraman. Uni nomiga dog' tushirish kerak emas. Hali yosh qiz u. Shuning uchun qaytarib olib keldim. Mayli, yaxshi qilibsiz oyijon. O'zi Dildora opa uni nohaq haydab yuborgandilar. Siz bilan shu haqida gaplashmoqchi edim. Safura bilan mendan ko'ra ancha yaqinroqsiz. Bir-ikki marta anu bola keldi. Keyin u bilan yana ko'rishib yuribdimi shunda? Sizga xabaringiz bormi bu narsalardan yoki yo'qmi? Ko'rishib yuribdimi yo'qmi bilmadim. Lekin bir-ikki marta telefonda gaplashdi. Lekin Dildorobam aytganchalik unaqa vahimali narsa yo'q. Hech qaysi qo'shnimiz ham gapirgani yo'q, hech kim ko'rgani ham yo'q. Dildora bizga oshirib boryapti oxirgi paytlarda. O'zi shu qiz qoluvdi, hayotiga aralashmagan. Siz bilan menga-ku aralashsa mayli, indamaymiz. U qiz begona bo'lsa ta'sir qiladi-da. Yaxshiyam onasiga yetib bormabdi. Xudo saqladi. Agar uydagilarga yetib borsa bormi bu gaplar? Safura uchun ham, biz uchun ham juda qiyin bo'lardi. Mayli, oyijon. Oyijon, men unda Hamidxonning kiyimlarini yig'ishtiray. Mayli, bora qoling.
Yaxshimisiz Davron aka? Rahmat. Tezroq gapir. O'tgan safar ko'rishganimizda ayollarning orqasidan gapirish yaxshi emas deganmiz. To'g'rimi? Men o'sha gaplarni Zarina sizga yaqin bo'lgani uchun aytgandim. Unga ziyon yetmasin dedim. Xullas, bir falokatni oldini olgandim xolos. Nima? Mani bu yerga o'zingni oqlash uchun chaqirdingmi? Tayinli biror masala yo'qmi? Arzimagan narsaga chaqirdingmi? Aka, siz uchun arzimagan bo'lishi mumkin. Lekin o'sha kungi gaplaringiz mani g'ururimga juda ham qattiq tegib ketdi. Agar g'ururingga tegishini xohlamasang, bunaqa gaplarni gapirma, uka. Men seni kimligingni yaxshi bilaman. Nima ishlar qilganingni ham bilaman. Agar esingdan chiqib ketgan bo'lsa, eslatib qo'y. Shu qiz orqasidan yonimga necha marta kelding? Endi ertaga sen ham uylanasan, farzandli bo'lasan. Ayollarning orqasidan bunaqa ishlar qilmagin. Erkak kishiga yarashmaydi. Undan ko'ra zavoddagi ishlarni qo'yinglar. Nima qilasan? Arzimagan narsalarga vaqt sarflab. Aka, siz meni yana noto'g'ri tushundingiz shekilliga. Lekin men sizga chin ko'ngildan aytgandim xolos. Gap kimni to'g'ri, kimni noto'g'ri tushunishda emas. Gap vaqtingni nimaga sarflashda. Maslahatim, umringni bunaqa behuda narsalar bilan o'tkazma. Qiladigan ishlarim bor. Charchama. Ye, ko'ki, o'zingmisan? Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, qandaysiz? Yaxshimisiz? Zo'r. Yaxshi yuribsizmi? Bo'ladi. Bo'lmisiz, aka? Uyga o'tdim, yo'q ekansiz. Qo'shnilar yetib qoldi. Bu yoqqa ko'chib ketibsizlar. Tinchlikmi, aka? Shunaqa bo'lib qoldi. Tinchlik. Nima bo'ldi o'zi? Uy, Davronni sovg'asi edi. Qaytarib oldi. Iye, g'alati-ku bu. Ko'chada qoldizmi, aka? Birog'iz telefon qilmaysizmi, aka? Ko'chada qolmadim, xudoga shukur. Tog'am borlar. Mana shu yerda yashayapmiz. Ishlar yaxshimi o'zi, aka? Bir ikkita gaplar eshitib qoldim. Otxonada ozgina muammo bo'pti. Ozgina emas. Yaxshigina muammo bo'lgan ko'ki. Tinchlikmi o'zi? Hozir. Otxona bizning qo'limizda emas. Hammasi ketdi. Qanaqasiga? Shuncha ish bo'pti, aytmaganingizni qarang aka. Endi qadrdonlarimizni bezovta qilgim kelmadi. Sen yani işin ko. Ayende şuna kapayıp da bilinmese borligimiz aka kaçan bilinad aka? Koldan kegünce bilesku aka karab durmuyumuz. Kadir khan ekeni at khanalarda bizi hem işledik. Tirichilik kıldık aka. Koldan kegünce yardım kılardık. Yende şuna kapayıp kaldı. O'zi to'g'riroq oldingizga biznes rejam bilan keluvdim. Gaplashib olishimiz kerak. Lekin vaziyat bunaqaligini bilmovdim. Uzr aka. Hech qisi yo'q.
Yürüyün bu joyga borib gaplashib olaylik, o'tiraylik aka. Mayli, bo'lmasa men narsamni tashlab chiqaman. Bo'ldi aka. Xo'p. Xo'p, mana shu yerda bo'laman. Hozir chiqaman. Doron aka, hozir otaxon kelib qoladi. U bunasi kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Marhamat, hoji. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Davron, o'tiring. Yaxshimisan? Kelganingiz yaxshi bo'ldi. O'zi, siz oldingizga ham o'tmoqchi edim. Tinchlikmi? Ano aytgan iltimosingizni hal qilib qo'ydim. Qanaqa iltimos? Esingizdan chiqib qoldimmi? Kemosh savdosi. Ha, uni aytibsanmi? Ja unchalik muhim emas edi. Muhim masligi uchun ofisimgacha boribsiz-da. Yo'lim tushuvdi. Shunga borgandim. Xo'sh, nima bo'ldi? Shu oyni 27-sida o'tkazamiz. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Kemosh savdosi mana otxonamda bo'ladi. Men uni o'zim otxonamda o'tkazmoqchi edim. Xohlasangiz shu. Agar taklifim yoqmasa, o'zingiz harakat qilib ko'rishingiz mumkin. Manda hamma narsa tayyor. Aytgancha, bu ish sizga jazarilmas-ku. Demak, kim ochdi savdosi bo'lmaydi. Mayli. Sen otxonangda bo'la qolsin. Shu ishdan tezroq qutulaylik. To'g'rimi? Nima dedilaring? To'g'ri, hoji. To'g'ri. Unda kelishdik. 27-chi kuni soat 1 da boshlaymiz. Yaxshi. Qodirxon akani o'zingiz chaqirarsiz? Uni o'zim taklif qilaman. Unga kattakon surprizim bor. Surprizlarimiz bor. Nega kech keldingiz? Ishlarim ko'payib ketdi. Aldamang. Bilasiz-a? Mana aldamaysiz. Bugun otxonaga borgandim. Qaysi otxonaga? Qodirxon akaning otxonasiga. Nima qilasiz o'sha otxonaga borib? Sizga kerakmi shu g'avg'oli? Atxam aka, yaxshi yashayapmiz-ku. Tinch yashayapmiz. Halol yashayapmiz. Nimaga kerak yana sizga shu ishlar? Qodirxon akadan xabar olmoqchi edim. Shuncha qiyinchiliklarni boshdan kechirdik. Mana hozir birgamiz. Biz baxtli bo'lishga haqlimiz. Undan ko'ra tezroq oyizlarni qidirib topaylik.
Ben elbette oyumu kıdırıp topamam. Elbette. Birgalikda kıdırıp topamız. Ha. Ketdik uyga. Yur. Hayırlı kun, ortağım yaxşı mısan? Yaxşı yürüpsan mı? Uyda man hiç qayqa çıkkanım yok. İşke hem borganım yok. Neme işke bormaysan? Uydan maqı oturupsan? İşke bormaysan? Hazır işke borsam, uydagi hamma iş qop ketadi orta. Hamma yoqni o'zim iplashim kerak. Dildora? Ketyapsizmi? Ha, ketyapman. Sabura qaytibdimi? Ha, qaytdi. U qizi ham yuzi yo'q ekanda. Toba. Odamlarga ham hayronsan. Shuncha ishdan keyin ham yana qaytib kelaverar ekan-e. O'sha qiz o'rinda bo'lganimda umuman shu uyga yaqinlashmagan bo'lardim. Odamda sal g'urur bo'lardi. Kenay jonim borgandirlar-da? Pul oladi-yu har holda. Yura qoling deb yalinib olib kelgan bo'lsa kerak-da. Qayerdan ham so'radim masandan. Qani, ro'zorga 3-4 sum bo'ladi. Ha, koshki shu ro'zorga ishlatsa. Menga qarang. Siz nima o'sha qiz bilan qiziqib qoldingiz? Ketganida ham shuni deb men bilan o'xshadingiz, esingizdami? Kelganidan xursandsiz? Tinchlikmi? O'zi hech qayerda ishlamaysiz, lekin vaqtli chiqib ketasiz, kech kelasiz. U ham kech kelyapti. Tinchlikmi? Dadasi? Ne? Esingni yeb qo'yganmisan? Nimalarni valdiryapsan? To'g'risini aytayapman-da. O'zingiz majbur qilyapsiz shunaqa qilishga. Sizga bilinmayapti. Odamni o'ziga bilinmaydi. Dildora. Mundo chetdan qarang o'zingizga. Bo'ldi qilgan. Og'zim bor ekan deb xolagan gapingni gapiraverasanmi? O'ylaganimni gapiryapman. Sen hadib telefon o'ynab o'tirmasdan bu yerga yo'g'iga qarab qo'ygan. Telefon o'ynaganim yo'q, dadasi. O'zingdan qaynana yasab olgansan? Qaynana yasaganim ham yo'q. Hammasi bularni izdan chiqib ketgan. O'zim qilyapman-ku hamma ishni. Sizga ko'rinmaydi xolos. Uni uchun uyda o'tirish kerak-da. Tog'amda o'rniga oling. Xotini aybdor bo'lsa ham borib, ko'rib tursa ham tarafini oladi. Siz hech qachon bir er bo'lib meni tarafimni olmadingiz. Bo'ldi. Sen yaxshisan. Xafaman sizdan. Qolgan hamma yomon. Dildoraxon yaxshilar. To'ppa-to'g'ri. Yaxshi o'tir. Tezroq keling. Yana Sapurani qachon kelishini kutib o'tirish shart emas. Tezroq kelavering. O'chir ovozingni. O'zim bilaman. Alo. Alo. Davron, men keldim. Xo'p. Hozir chiqaman. Xo'p. Bavur aka. Yaxshimisan? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Men yaxshiman. Charchamayapsan, Davron, yaxshimisan? Rahmat. Ko'rinishingiz yomon emas. Rahmat. Ha, seni ham vaqtingiz nomi. Xullas, Bahrom aka bilan gaplashib qoldim. Uy yop qo'yibsan. Ancha o'zgarishlar bo'lib ketibdi. Tinchlikmi o'zi? Ne bunaqa bo'lib ketdi, Davron? Bahrom tog'asining uyda yashab yurgan ekan. Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Aka, men siz ishingizga aralashmayman. Siz ham meni ishimga aralashmang. Undan ko'ra yuring. Bir kep qopsiz, o'tiramiz. Ha, mayli, yur. Qani. Labbay otaxon. Uyga keldingmi? Mana, hozir uyga kirib kelyapman. Aytganlarimni bajardingmi? Hamma aytganlaringizni bajardim. Hammasi joyida. Ko'rishdingmi u bilan? Ha.
O adam bilen hem görüştüm. Nemeler yönetesem? Kengi hafta meyvelerini yönetemez. Hazırca anor bilen olma yönetemize. Akin koganını maslahatlaşamıza. Ben yakışık olmasa keçok kuracağımız. Hop Atakan, hop. Vay. Hop. Ha, bor musunuz dadası? Kayolarda yürüp size şunca payetlerden beri. Telefonu izle mi uçken? Ha, bor ben. Ne münce vahma kılasın? Ya, soğun değil mi? Soğun ölüm ben mi hazır sizi? Ne işte adam karziyi sorup geliyordu. Ondan göre uyda oturup aziz cevap verseniz bu miydi mi? Ben sanki oynayıp yürüp mende, doğru mu? Ben işlegenlik etkendim de. Şunu bir ağız ayıp koysa bu ne mi? Bormagan joyim, qidirmagan yerim qolmadi. Ana otaxon, sizni biror nima qilib qo'ydimikinam deb qo'rqdim. Qo'rqma. Menga hech kim hech narsa qila olmaydi. Qayoqlarda yuribsiz shu paytgacha bo'lmasa? Ketga chiqib kel. Otaxon jo'natgandi. O'sha otaxonni ham sizdan boshqa odam yo'q ekanda. Har doim sizni yuboraverar ekanda. To'xta, meni oilam bor, bolam chaqam bor deb bir og'iz bir o'ylamaysiz ham? Telefoningiz ham o'chgan. Voy. Voy. Kim o'pula? Kim pulu bo'lardi? O'zimizning pulimiz. Voy. Voy, qayoqdan oldingiz? Ishlab keldim-da, onasi. Ishlab keldim. Men bekor yurganim yo'q. Voy. Voy, voy, o'sha otaxon bor bo'lsin. Ilohim umri uzoq bo'lsin. Shunaqa pullardan tez-tez olib kelib turavering endi. Tez-tez chet elga chiqib tursangiz mana. Uyni tez davolamiz. A? Darro o'zgarasan, pulni ko'rib. Pulni ko'rib o'zgarmay bo'ladimi? Endi sal kamroq ekan-u? Ha, mayli. Borga shukur qilsang-chi shuni. O'zi charchab keldim bundoq. A bundoq uyga kiring, bir pela choy iching, dam olinglar demaysan, a? Shuncha puli bor odam ham charchaydimi? Bo'pti, siz kirib dam yozib turing. Hozir ovqat topib kiraman. Kira qoling. Achchiqroq choy damla. Oh, yaxshi bo'ldi-ey. Kayfiyatlarim ko'tarilib ketdi-ya. Yashirib chiqa qoling. Xo'sh, menda qanaqa gaping bor edi? Muhim gapim bor deb chaqirtirib olding. Ha, aka. Men kecha anu Mohi Gul degan qiz bilan ko'rishgandim. Ha? Anu bizda ishlagan qiz bilanmi? Ha, o'sha bilan. O'zi boshida mana buni yoqtirmagandim. Lekin adashibman. Bu nima degani? U yaxshi qiz ekan. Ancha suhbatlashdik. Rostdan ham qiynalgan ekan. Mana hamma narsam bor. Hech narsaga zoriqmayman. Lekin unda hech narsa yo'q. U ishlash kerak, pul topish kerak. Oilasini boqish kerak. Rostdan ham qiynalgan ekan. Iya, tinchlikmi? O'zgaribsan, singlim? Bilmadim, balki shunaqadir. To'g'risi unga achindim aka. Agar qo'lingizdan kelsa,
Şu kızga yaşlı yıkılın, yordam verin. O'zgarishlik katta yu. Menimcha bu o'zgarishimga u sababchi. Qo'shilaman. Ko'z tegmasin ishqilib. Xo'p, mayli. Qorning ham ochdira singlim. O'qishga ketasanmi? Avval taom, keyin o'qish. Yaxshi ham chetelga Abduvaqtni jo'natmabdi. A bo'lmasa shuncha puldan biz quruq qolardik-da. Abduvaqt ham baribir otaxonning qo'lida ishlayapti-ku, a? Ishlayapti. Lekin bu ishlar Abduvaqt qo'lidan kelmaydi. O otxonani ham o'zi amallab eblab yuribdi. Boshqara olmayapti hech narsani. To'g'ri-da, qanaqa qilib boshqaradi u? O'zi bir g'irt ahmoq bo'lsa. Lekin yomon o'zidan ketibdi. Odamni umuman mensimaydi. Yurardi shu yerda. Menga paxta qo'yib, opajon, opajon qilib. Dadasi, o'zi shu otxonani-chi? Otaxon sizga bersa bo'lardi. Bunga siz munosibsiz. Qarang, turishingiz, xo'jayinlarga o'xshaysiz. Ja, oshirarmi? Ha, roz. Ha, men ham yoningizda yurardim. Ikkalamiz birga er-xotin boshqarib yurardik-da. Ano Qodirxondan ham alamiz olardik birato'la. Olamiz. Olamiz otxonani ham. Vaqt soat kesin. Oz qoldi, onasi. Otaxonni hamma xizmatlarni bajarib, ishonchiga kirsam hamma ishlarimiz yaxshi bo'lib ketadi. Faqat sen ming'ir-sing'ir qilmasang bo'ldi. Jahlimni chiqarma. Xo'p, asabimga tegmagan. Voy, ha menga e'tibor bermang. Pul kelib tursa, bilib-bilib ishingizni qilavering. Men sizga ishonaman, dadasi. Bas qoldi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Ungacha bolalarimiz ham katta bo'lishadi. Ancha muncha pul yig'ib olamiz, xudo xolasa. A dadasi. Men choyni yangilab kelay-a dadasi bo'lmasa. Hozir. Abduvaqt. Abduvaqt. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi keldingizmi? Bezovta qilmadimmi ishingdan? Yo'q. Gap demaydimi? Yo'q, hammasi joyida. Ishlaring yaxshimi? Oying yaxshi yuribdilarmi? Yaxshi, rahmat. Hammamiz yaxshi. Shu yerda ishlayapsanmi? Ha, shu yerda ishlayapman. Yaxshi joylashib oldim. Ishim ham unchalik qiyin emas. Yaxshi oylik to'lashyapti. Oying siqilmayaptilarmi bo'lgan ishlardan? Yaxshi. Sekin asta esdan chiqarishyapti. Amay. Sen ham o'ylanaverma. Hech narsa qilmaydi. Odamlar gapirishaveradi.
fotihasi bo'zilgan qiz baxtli bo'lmaydi deyverishadi. Hech narsa qilmaydi. Xudo xolasa hali chiroyli baxting topasan. Yaxshi to'ylar qilamiz inshaalloh. Hammasi o'tib ketadi. Bu yerga kelganing yaxshi bo'pti. Biroz yurib tursang, qishloqda ham hammasi iziga tushib ketadi. Yana keyin qaytib boraverasan. Uyolaga qaytib bormayman boshqa. Unaqa dema. Uyingdagilar bor. Oying bor. Ularni bunaqa ahvolda tashlab ketishing yaxshi emas. Hozir qayerda turibsan? Ijarada turibman. Ijarada? Qiynalmayapsanmi? Yo, yaxshi. O'rganib qoldim ancha. Yaxshi unda. Meni ham qo'limda imkoniyatim yo'q. Agar oldingi vaziyatim bo'lganida jon deb yordam bergan bo'lardim. Bilasan-ku, hozir sal ishlarimiz o'xshamay turibdi. Oldingidek emas. Hammasi joyida. O'ylamang. Bo'lmasa biznikiga bor. Biznikida turasan. Yaxshi hammasi. Sizga ham ortiqcha yuk bo'lmay. O'zi shundoq ham sharoitingizni bilib turibman-ku. Shundoq ham shu kungacha bizga yordam qilgansiz. Hozir ham qo'limdan kelgancha jon deb yordam beraman, Mahmudgul. Biznikiga borsang bo'lardi. Ijara puli ham yoningda qolarmidi? Xarajatlaringni o'zing to'ldirarding. Yo, bajon rahmat. Ijara haqqimni ishxonadagilarim to'lab berishyapti. Unday bo'lsa yaxshi. Ko'rdim, yaxshi ekansan. Ishxonangni ham bilib oldim. Ko'rishib turamiz endi. Yo'lim tushsa kirib o'taman. Xo'p, men ham xursand bo'ldim sizni ko'rib. Bo'pti, seni ham ishdan qoldirmay. Bora qol. O'zing ehtiyot qiling. O'zing ehtiyot qil. Yaxshi yurgin. Bora qol. Xayr. Advoqatni otlarini sotib olgan ekansan. Nima qilyapsan o'zi? Bir marta sotib olganingni indamadim. O'sha Abduvoqtingiz otlarga qarashi umuman bilmaydi. Otxonaga borganingizda otlarni ahvolini ko'rdingizmi? Menimcha ko'rmabsiz shekilli. Men u otlarni hayotini saqlab qolish uchun sotib oldim. Bu pullarni Abduvoqt nimaga sarflashini bilasanmi? Bularni endi o'zingiz nazorat qilasiz. Otxona sizga qarashli bo'lsa, Abduvoqt siz odamingiz. O'zi aslida men u yerga Bahrom akaning otlarini tegini tozalasin deb tavsiya bermagandim. Otlarga qarasin degandim. Lekin Abduvoqt Bahrom akadan noto'g'ri foydalanyapti. Keyin otam Qodirxon akaning otlarini qo'lga kiritish uchun juda ko'p harakat qilganlar. Qodirxon aka bilan uzoq kurashgan. To'g'ri. Hozir menga zo'r imkon berilganda uni qo'ldan boy berish uyat bo'lar. Mayla. Qaraginda. Lekin endi Abduvoqtning otlariga ko'z olaytirma. Bu meni temam. Nimadir sotib olmoqchi bo'lsang, men bilan savdolashgin. Kelishdikmi, Davron? Kelishdik. Menga endi u yerdan boshqa otlar kerak emas.
kereyligini olib oldim. Yaxshi. Mayli otaxon. Meni ham otxonamga bir o'ting. Menga ruxsat. Alloh ishlaringni rivojini bersin. Allohu akbar. O'taman xudo xohlasa. Sen otxonangni ham sotib olaman. Labay xo'jayin. Boyi kelgan ayol oyingizda bo'ladilarmi? Yo'q, qarindoshimiz. Nazokat opa. Sizga aytgandim-ku. Ha. Tinchlikmi? Nima sababdan kelibdilar? O'zlari mendan xabar olgani kelibdilar. Ha, yaxshi. Ha, bu yerda qarindoshlaringiz bor ekan mana. Men sizni hech kimingiz yo'q deb o'ylagandim. Nima qilasiz ijarada turib? Shularni uyda tursangiz bo'ladi-yu. Bo'ladi. Nimaga yoki o'rtangizda munosabatlar yaxshi emasmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Endi ularga ortiqcha muammo bo'lmaydi deyman-da. Endi qiynalib yurgandan ko'ra ularnikida tursangiz yaxshi-da. Baribir ertalabdan kechgacha ishda bo'lsangiz. Ularda ham unchalik hozir sharoiti yaxshi emas. Xo'jayinlarning ishlari ozgina orqaga ketgan. Oldinlari sharoiti yaxshi edi. Shuning uchun ularga indamayapman. Agar bu yerda uyim yo'qligini bilsalar, olib ketardilar. Ha, mayli. Qarang sharoitga. Hammasi yaxshimi o'zi? Qiynalmayapsizmi? Ijara pulini amallayapsizmi? Ha, amallayapman. Rahmat, hammasi yaxshi. Ha, bo'pti, ishlayvering. Ishingizni ko'ring, hop. Ko'ke, sana bir iltimos bilan chaqirgandim. Bo'ldi aka. Nima xizmat aka? Qo'ldan kelgancha yordam beraman aka. Abduvaqt tepasida kimdir turibdi. Uni kimdir boshqaryapti? O'sha odamni topishim kerak. Uni topmagunimcha Abduvaqt tarbiya qilib bo'lmaydi. Kim turibdi deb o'ylaysiz? Menimcha hech kim bo'lmasa kerak. Ko'ki, bu ishlarni Abduvaqt bir o'zi bilmaydi. Bilaman-ku. Hop, nima qilish kerak ekan? O'sha odamni topish kerak. Menga seni yordaming kerak. Bahrom aka, yaqinda biznes boshlaganman. Yangi ishlar. Agar bu ishga aralashadigan bo'lsam, menga ortiqcha muammo bo'ladi. Boshqa yordam so'rang aka. Pul kerak bo'lsa bemalol olaman. Lekin bu tomondan yordam bera olmayman. Faqat noto'g'ri tushunmang. Menga ham tinchlik kerak. Buni tepasida kim turibdi, bilmayman aka. Men seni tushundim. Faqat xafa bo'lmang aka. Gapni ochig'ini aytdim. O'zingiz bilasiz. Mani ham oilam bor. Bola chaqam. Mayli. Ko'rishamiz. Mayli aka, xafa bo'lmang.
bekor bunaqa dedim-da. Yordam bersammikin-a? Alo. Nima xizmat eshitaman? Oyjon, nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Yig'layapsizmi? Nima bo'ldi? Yo Dildor opa biror nima dedimi? Yo'q. Oyjon, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Dedingiz, uyni sotuvga qo'yibdilar. Nima? Bu uyumuzni sotsa keyin nima bo'ladi? Bu uyda da jon uchun qanaqa qadrli? Shunga achiryapman. Bu uyni har bitta burchagi oyjonni eslatadi. Agar bu uy ham sotilib ketsa, dadangiz nima ahvolga tushadi? Shuni o'ylab siqilyapman. Ko'chada qolishni ham o'ylamayapman. Uysiz qolaylik, mayli, lekin bu uy. Biz uchun qadrlidir. Siz yig'lamang. Dadajon nimandir o'ylagandirlar. Hal bo'ladi, xudo xohlasa. Shu uyni sotib qarzimizni to'lamasak bo'lmas ekan. Balkim. Ha. Sud bo'ladi deyshotgandiku oyjon. O'shanda balkim nimadir o'zgarib qolar-a? Bilmadim. Koshki o'zgarsa edi. Siqilib ketdim, sadoqat. Dadangizni bu ahvolda ko'rishdan charchadim. Yurak bag'rim ezilib ketyapti. Uyni sotaman deganida ko'zlaridagi qiyinchilikni ko'rsangiz, buni tasavvur ham qilolmaysiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'ylamang. Sochib oling. Oling oyjon. Rahmat. Oyjonniki hamma narsa o'zgarib ketdi. Mana uyi ham ketyapti. Qaniydi hozir yonimizda bo'lsa edi. Shunaqa sinovlar boshimizga tushmasmidi? Endi siz kirib dam oling. Bunaqa o'tirmang. Siz o'zingizni ehtiyot qiling hozir oyjon. Yo, siz kirib dam olavering. Menga e'tibor bermang. Bolangizga qarang. Boring, men yaxshiman. Bir pas turib yotaman. Boring. Faqat boshqa yig'lamay, xo'p. Xo'p. Ey Xudo. O'zing bir yo'l ko'rsat. Tushunmadim. O'zingniki bo'lmagan joyini bo'shatib qo'y deyapman. Xo'jayin bilan chiroyli gaplashing. Meni otaxon jo'natganda. Ha. Xo'sh, xizmat. Xotinini orqasiga berkinib, pul topadiganlardansan. Oy. Sen xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin